Assalomu alaykum, bo'ydoqjonlarim. Havoyam sovib ketdi, ertalab uyg'onish ham qiyin bo'lyaptimi? Ayniqsa yolg'iz bundoq uyg'onsangiz, karavotda bitta o'zingiz, bo'lmaydi ta, uni tezda to'g'irlash kerak. Xudo xohlasa endi, nasib qilsa. Bunday uyg'onsangiz yoningizda, boshqachada baribir, bo'ydoqjonlarim, mayli. Vaqt kelyapti, sekin-sekin harakat qilamiz, xudo xohlasa, sizlarni ham bo'ydoqlik safidan badara qilishga. Bugun mana, xudo xohlasa, Marg'ilonga ketyapman. Bitta bo'ydog'imiz bor, o'sha qo'lga tushgan, o'sha hatta tushib bo'ydoqlik safidan badara qilib, ha? Endi bo'ydoqlarga hali dilidagi so'zlardan aytib, sevgi bor narsa, yurakka yor narsa, yurakchi bir chimdim mehrga zor narsa. Bormi yurak sevgida, bormi shafqat sevgida, bormikan qani o'zi chimdim mehr sevgida? Sevgi sizga yor bo'lsin, qalbingizda bor bo'lsin, pulingiz bo'lmasa ham sizga doim zor bo'lsin, deb turib, ukaxonlarim, uylanishni harakatini qilish kerak. Baxt mashinasi sizni kutib turibdi mana. O'zim ham labbay deb borib xizmat qilaman. Sog' bo'laverasiz.